بسم الله الرحمن الرحيم. خرج çıktı ذهب ketti degan. خرج çıktı eslab qolamiz. خرج خر tepasidan a kelsa oga aylanadi. خرج qilib o'qimaymiz. خرج çıktı ذهب ketti. ذهب da tilni uchini ikkita tishni orasidan chiqaramiz. Bu shunday z. Xo'p, bu yerda yana o'qituvchi bilan Muhammadning orasida so'zlashuv. Al mudarris o'qituvchi ayna Abbasun. Abbos qayerda? Muhammadun xoraja chiqdi, ya'ni chiqib ketdi demoqchi. Al mudarrisu o'qituvchi yana so'rayapti. Ayna zahaba? Qayerga ketdi? Muhammadun zahaba ilal mudiri, mudirnikiga ketdi, ya'ni mudirning huzuriga ketdi. Chinali xoraja chiqdi, zahaba ketdi. Ilaga. Avvalgi darsdan bizga ma'lum. Xo'p. Xo'p, ayna sa'idun? Sa'id qayerda? Xoraja chiqdi. Ayna zahaba? Qayerga ketdi? Zahaba ilal jami'ati, universitetga ketdi. Zahaba ketdi, xoraja chiqdi. Endi bunisini o'qiymiz. Ayna Muhammadun? Muhammad qayerda? Bu bir soni, bu ikki soni. Ayna Muhammadun? Muhammad qayerda? Xoraja chiqdi. Ayna zahaba? Qayerga ketdi? Zahaba ilal masjidi, masjidga ketdi. Xo'p, bu uch raqami. Ayna tajiru, aynat tag o'tib ketamiz. Aynat tajiru, tani cho'zamiz. Aynat tajiru, tijoratchi qayerda? Xoraja chiqdi, chiqib ketdi. Ayna zahaba, qayerga ketdi? Zahaba ila suqi, zahaba ila suqi, bozorga zahaba ketdi. Ayna rajulu, to'rtinchisi. Bu uch, bu to'rt. Ayna rajulu, kishi qayerda? Xoraja chiqib ketdi, chiqdi. Ayna zahaba, qayerga ketdi? Zahaba ila dukkani, ila deg o'tib ketamiz. Ila dukkani, do'konga ketdi. Demak, iladan keyingi kelayotgan ismni oxirini i qildik. Tushunarli? Xoraja chiqdi, zahaba ketdi, ila ga. Tushunarli? Bugungi darsimiz shundan iborat. Shuni yaxshilab qamrab olamiz.